lazım. Thank you.
这不错，这个没有不错，不错，不错，这不错，不错。Rahmat shunchalik qo'llab-quvvatlab duo qilganlaringga. Juda ham yaxshi jang bo'lib o'tdi. Har bir sportchi yoshligidan orzu qiladi Olimpiada o'yinlari g'olibi bo'lishni. Mana shu orzu bizga ham nasib qilgan ekan. Men bundan juda ham baxtiyorman. Bu medal bitta mening medalim emas, butun O'zbekiston medali. Ko'rgan bo'lsalaring shu Amerikadagi final jangini amerikalik bokschiga qarshi jang oson bo'lmadi. Madide, bu g'alabaga erishsam oson bo'lmadi. Bu barcha O'zbekiston uchun yutug'i. Men ringda ham aytib o'tdim. Bu mustaqilligimizning 30 yilligiga sovg'a. Xudo xolasa bu yutug'im. Rahmat hammaga. Endi xudo xolasa kelajakdagi rejalarni hali so'zlarimiz bilan muhokama qilib kelishim qilamiz. Rejalarimiz ko'p. Oldinda jahon chempionatlari bor, professional ringlar bor. Xudo xolasa qo'limizdan kelgancha o'sha jangga chiqib, yana O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib harakat qilamiz. Omad tilaymiz. Finaldagi jangingizda birinchi raunddan keyin qanday qilib o'zingizni qo'lga oldingiz? Ikkinchi raundda biz qoyil qoldik, juda qiyin bo'ldi, lekin siz yengib o'tdingiz. Bu yerda taassurotlar qanday bo'ldi? Birinchi raunddan keyin to'g'riroqni aytsam, juda ham qattiq zarba o'tkazib yubordim, chunki bokschi men bilan oldin tushgan, o'sha zarbani o'tib turganimga o'zim tayyorlab bilgan ekan. Lekin mana shu udar o'tkazganimda orqamda xalqim turganini, prezidentimga bergan va'damni esladim va o'zimni qo'lga oldim. Birinchi raund qo'lga olish juda ham qiyin bo'ldi. 2-3 raund bor kuchim bilan harakat qildim va g'alaba qozondim. Jang oson bo'lmadi. Qadrli mehmonlar, hozir esa qahramonlarimiz maxsus avtobuslarda Milliy Olimpiya Qo'mitasi tomon yo'l olishadi. Shahrimiz ko'chalarida sport muxlislari olimpiyachilarni qutlash imkoniyatiga ega bo'lishadi. Milliy Olimpiya Qo'mitasi binosida esa medalchilarga O'zbekiston Respublikasi prezidentining maxsus sovrinlari topshiriladi. Yangi O'zbekistonimizning yangi chempionlari, yangi rekordlari, yangi g'alabalari barchamizga muborak bo'lsin. Boburiylar yurti bu! Demuriylar yurti bu! Oh!
olganlarda onalariga rahmat, lekin ololmaganlar xafa bo'lmanglar. Hali ko'p olimpiadalar bor. Hali ko'p medallar bilan keladi biz o'g'lonlar, biz qizlar bor. Hali juda ham beshigimizda polvonlar ko'p. Mana shunaqangi o'zga ikki barobar keladigan o'g'illarni yetishtirganlaringa, otakingiz zdorovi sinavya vas. Spasibo, mama, za takih detey. Onalar baqvat bo'ladi, to'g'ri bo'ladi, bolasi to'g'ri yo'lda bo'ladi. Hammanglarga Alloh yor bo'lib, birlar madadkor bo'lsin. Xalqimizni, yurtimizni bayrog'ini baralla ko'taringlar. Chunki bugun sizlar, ertaga sizlardan keyingi keladigan avloddan bayroq ko'tarish kerak. Tabriklaymiz! Tabriklar muborak bo'lsin! Bizning vatanimiz ekan, men o'zing. Bizning vatanimiz! Bizning vatanimiz! Bahodirlar yurti bu! Alpomishlar yurti bu! Ura! Sağ bo'linglar, endi mukofotlar yarashadi. Borib hamma mukofotlarni olinglar. Nasib qilib, sağ bo'linglar. Katta rahmat. Xo'p bo'ladi. Barchalarga yana bir karra g'alabalar muborak bo'lsin. Endi mana shu shoh suppalarga ko'tarilganinglarda g'urur, iftixor bag'ishlaydigan eng bizni go'zal, muqaddas qo'shig'imiz bu yurtimiz madhiyasini birgalashib aytamiz hammamiz. Tayyormisizlar? Ketdik. Ko'tara olmaymiz, ko'tara olmaymiz.
Maşına gelip duralım. Maşına da duralım.